falastinliklar ramazonni qanday kutib oldi birlashgan millatlar tashkilotining falastinlik qochqinlar bo'yicha agentligi ramazon boshlanishi arafasida hudud bo'ylab oziq ovqat tanqisligi har qachongidan kuchayganligini aytib o't ochishni to'xtatish bo'yicha yana bir bor o'z chaqirig'ini bildirgan mahalliy matbuot isroil kuchlari yuzlab falastinliklarni al ahso masjidiga kirishga to'sqinlik qilganini aytdi hammas rahbari ismoil xaniya isroilni ramazongacha sulh bitimiga erisha olmaganlikda ayblab g'azoda urushni to'xtatmaydigan kelishuvlarni xohlamasligini aytgan isroil kuchlari ro'zaning birinchi kuniga tayyorgarlik vaqtida rafax shahri va nusirat qochqinlar lageriga hujum qilgan jo bayden ramazon boshlanishi bilan g'azoga ko'proq gumanitar yordam yetkazish bo'yicha sa'y harakatlarni davom ettirishini bildirdi shuningdek hamas tomonidan olingan asirlarni ozod qilish kelishuvi doirasida kamida 6 haftalik urushni to'xtatib turish uchun to'xtovsiz harakat qilishini aytgan ammo bunga o'xshash bayonotlar birorta amaliy natija olib kelayotgani yo'q buyuk britaniya hukumatı g'azoga qarshi urush boshlangandan keyin musulmonlarni himoya qilish uchun 150 million dollar ajratishga va'da bergan mablag'lar kelasi 4 yil davomida butun mamlakat bo'ylab masjidlar maktab va jamoat markazlarida xavfsizlikni kuchaytirishga sarflanadi musulmonlarga qarshi nafratga bizning jamiyatimizda o'rin yo'q degan ichki ishlar vaziri jeymes kliverli o'z bayonotida g'azoliklar hayotida oldingilariga o'xshamagan ramazon oyini kutib olarkan o'z chodirlarini chiroqlar bilan bezatib har qanday qiyinchilikka qaramay yakshanba oqshomida falastinlik bolalar muqaddas oy boshlanishini nishonlashdi sog'liqni saqlash vazirligining statistik ma'lumotiga ko'ra isroilning hujumi 7 oktyabrdan beri 12300 ikki ming uch yuzdan ortiq bolaning o'limiga sabab bo'ldi hudud shimolidagi aholi bir necha oylardan beri gumanitar yordam uzilib qolganligi sababli suvsizlik va to'yib ovqatlanmaslikdan yigirma kishi vafot etgan